Bauning raqibi Yosaker. Qizil burchakka taklif etamiz. Priglashayem na krasnyy ugol. Sizga tanishtirib o'taman. Ko'k burchak. Bokschi 22 yoshda, og'irligi 63,5 kg. Professional rekord. Debyutant. Olqishlar qo'yamiz. Shohruxbek Kenjayev. 22 yoshda, og'irligi 63 kg. Professional rekord. 1-0. Olqishlar qo'yamiz do'stlar. İşonç bor ekanmi? 100% garantiya. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garantiya ekan. Top savdoga mana shu narsalarni zakaz qiluvdik. O'z vaqtida yetib keldi. Shaniylar. Tukan bu yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik. Chiqarib olsa gapang. Bitta zakaz qabul qilding. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi pochta bilan. Dorilar bor ekan. Uch oldin boshladim, hozir og'dog'lar yo'q. Vabshe cho'tki. Mana Moskvadagi ofisimiz bu. Moskvadagi Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor. Ah!
Stop!
Аккуратно.
Hakamlar bir ovozdan 3 ming hisobida g'alaba qozonmoqda.